assalomu alaykum do'stlar bugun nasib bo'lsa ingliz tilidagi reding qobiliyatini qanaqa qilib rivojlantirish bo'yicha gaplashamiz yaxshilab e, e, ekran qarshisiga joylashib olinglar qani bizla boshladik bo'lmasa e, reding o'zi nima degani desak reding shu o'qib tushunishga e, reding deyiladi endi buni redingni bir necha usullari bor qanaqasha rivojlantirishni bir necha usullari bor bulardan eng bizaga eng birinchi muhimi bu har birimizni darajamiz har xil bo'lganligi uchun to'g'ri material topib o'qishimiz kerak bo'ladi birinchi qilinadigan ish to'g'ri tanlangan o'sha kitobimiz materialimiz bu bizani уже yarim natija yarim muvaffaqiyatga erishganligimizni bildiradi nimagaki sababi biza masalan darajamiz baland bo'lsada past darajadagi kitobni o'qisak zerikib qolamiz agarda darajamiz past boshlang'ich beginner daraja bo'lsada baland darajadagi kitobni o'qisak tushunaolmay qolishimiz mumkinda umidsizlanib qolamiz va undan keyin umuman boshqa kitob o'qimay qo'yishimiz mumkin shuning uchun bu narsa juda juda muhim endi keyingi qiladigan ishimiz masalan bitta osha kitobni olamiz keyin uni boshidan oxirigacha o'qib chiqamiz endi man kitob deyotganda ikki yuz uch yuz betli kitobni nazarda tutmayapman mə? o'zi maxsus chiqarilgan shu ingliz tilini o'rganayotganlarga maxsus chiqarilgan yigirma o'ttiz varroli kitoblar bor o'shani olamiz man ularni qayerdan olishlikni sizlarga ham o'rgataman ularni ham bir alohida dars qilish niyatim bor ularni ham ko'rib o'tamiz mayli mavzuga qaytamiz kitobni olamiz o'qib chiqamiz keyin orasida masalan o'qiyotgan paytimizda bilmaydigan so'zlarimizni shundoq daftarga yozib ketamiz ya'ni uni tarjima qilmaymizda shunchaki yozib ketamiz o'zini keyin kitobni o'qib bo'lganimizdan keyin o'sha so'zlarni tarjimasini lug'atdan qarab yozib olamiz keyin undan keyin yana bitta qayta o'qib chiqamiz keyin qayta o'qib chiqqanimizdan keyin uchinchi qiladigan ishimiz endi uje ikkinchi o'qiganimizda yaxshiroq tushunamiz chunki o'sha bilmaydigan so'zlarimizni ham bilib o'qiymiz uchinchi qadamimiz уже endi o'sha kitob haqida fikrlarimizni yozamiz fikrlarimizni qog'ozga yozamiz agarda yozish bo'yicha ham unaqa qobiliyatinglar yaxshi rivojlanmagan bo'lsa yoki bo'lmasa yozishda qiynalsanglar u bo'yicha ham man alohida darslik qilaman va shunaqa qilib o'rganishda davom etasizlar keyin uchinchi yo'li bu o'sha bitta mavzuni olib turib uni har xil yo'llar bilan bog'lab o'rganish bu nima degani desak si, bitta mavzu masalan aytaylik sport mavzusini olamiz olamizda o'sha sport mavzusiga doir maqolalar o'qiymiz internetda unga doir videolar ko'ramiz sh ingliz tilida unga doir o'sha maxsus o'zini bor so'z so'z lug'atlar bor o'shalarni o'rganamiz podkastlar eshitamiz podkast degani o'sha bir nechta işte odam suhbatlashib o'tiris podkast bo'ladi va shunga o'xshagan ishlarni qilsak u mavzu bo'yicha o'sha keng a, bilimimiz oshadi kengayadi endi o'sha aytao'tganimdek kitoblarni qanaqa qilib tanlashimiz kerak kitoblarni o'zimizni darajamizga mosini tanlashimiz kerak darajamizni ham aniqlashni yo'li bor uni ham man sizlarga ya'ni manzilini beraman qaydan aniqlasa bo'ladi shunaqa saytlar bor o'sha manzilini kirib o'sha manzilga kirib aniqlashinglar mumkin o'zinglarni an, darajanglarni mana har bitta daraja uchun alohida easy stars degan o'sha eng boshlangan odamlarga eng o'sha noldagi odamlarga tavsiya qilinadi keyingisi 'sha beginner elementary shunaqa qilib ketadi bu narsa graded reading deydi har doim mana shu narsaga e'tibor beringlar nima kitob o'qishdan oldin qanaqa kitob bo'lishidan qat'iy nazar uni darajasiga qaranglar shu so'ranglar o'sha kitob anaqa qyotganda olayotganiglarda yoki qiziqib ko'ringlar internetdan endi kelinglar hozir sizlar bilan bitta mana shu yerda mashq qilib ko'ramiz ya'ni bitta o'sha uh, starter level leveldi bitta kichkina parchani o'qiymiz masalan mana boshladik Zoe is 17 years old. Zoe 17 yoshda She works in a in a bookstore the little town of Newport. u uh, newport shahar neuportda neuport kichik shaharchasidagi kutubxonada ishlaydi uzr uzr adashdim kutubxonada emas book store degani kitob sotiladigan do'kon kitob sotadigan do'konda de ishlaydi deyapti mana yani bu de, yerda yonida definitionlari bilan tushuntirib qo'ygan o'sha so'zni bu yerdan ham qarab bilib olsanglar bo'ladi her work zoe kitoblarni va o'z ishini yoqtiradi but after work she likes to act in plays with the players ammo ishdan so'ng u har xil teatr sahnalarida newport ijrochilari bilan rol ijro etishni yaxshi ko'radi mana mana shu endi bilmaydigan so'zlarimiz chiqyapti Act degani bu rol ijro etish ya'ni biror bir o'sha teatr sahnasida playce o'sha teatr sahnalari masalan o'sha farmon bibi teatr sahnasi deydiyu shunaqa anaqaa mana bu yerda o'zi anaqalarni bergan definitionlarni definition degani o'sha so'zni ma'nosi the Newport players do six play, plays every year and Zoe is in most of them. o'sha uh, şey, newport ijrochilari odatda har yili uh, oltita um, ijro oltita uh, teatr qo'yishadi oltita teatr uh, o'ynashadi uh, deyapti zoi ularni ko'pchiligida ishtirok etadi uh, yoki bo'lmasa ko'pchiligida bor desa ham bo'ladi some are exciting and some are famous ba'zi o'sha şey, teatr sahnalari ajoyib judayam zavqli ba'zilari bo'lsa mashhur famous degani mashhur uh, this week The play is Romeo and Juliet by william Shakespeare. bu haftadagi uh, teatr sahnasi bu uh, William Shakespeare tomonidan yozilgan romeo Juliet A lot of people are coming to see it. Zoe thinks I must act well uh, Zoe shunaqa deb o'ylayotgan ekanki ko'pchilik odam bu buni ko'rgani keladi Men shuning uchun deyapti i must act well ya'ni men uh, yaxshi ijro etishim kerak deyapti shunaqa qilib do'stlar mana bu bir um, kichkinagina video qo'llanma bo'ldi endi buni o'zinglar ham amalga oshirishinglar mumkin o'zinglarni hayotinglarda qo'llashinglar mumkin keyin man yana niyat qilib qo'ydim o'sha butun boshli endi butun boshli deganda katta katta kitoblar emas yigirma o'ttiz varolik kitoblarni shunaqa holatda sizlarga bir tarjima qilib o'rgatishlikni agarda bu narsa sizlarga ma'qul bo'ladigan bo'lsa shu bizaga murojaat qilib o'sha aloqaga chiqib yozishinglar mumkin yoki bo'lmasa kommentlarda yozishinglar mumkin shunday qilib do'stlar Bu, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi Sağ bo'linglar salomat bo'linglar